Assalomu alaykum. Сегодня у нас второй день. И сейчас Джамиля Апа вам расскажет то, что сегодня сделали. Assalomu alaykum barchaga. Yaxshi yuribsizlarmi hammanglar? Bugungi holat bo'yicha ozgina qisqacha aytib o'taman. Ertalabdan ancha ishlar bo'ldi. Bularni ertalab vaqtli olib borib MRT qilib kelishdi. Kardiogramma qilishdi. 3 martalab sahar qonini o'lchashdi. Davleniyani dam-badam o'lchab turishibdi. Qon olishdi. Men endi juda ham yaxshi bilmasam ham o'zligini nimasi bo'yicha qon olib topshirdilar. Ko'zlarini olib borib, uni ham ko'rsatib kelishdi olib borib. Shu yerdagi doktorlarga rahmat. Shu yerdagi medsestralarga ham rahmat. Ham joni sog' bo'lsin. Biz uchun juda ham vaqtida kelib tez qarab turishibdi. Osh-ovqatimizdan ham xabar olishyapti. Joylarimiz joyida, Xudoga shukr, kamchilik yo'q. Bularga men rahmatimni, e'tiborimni bildiraman. Sog' bo'lsin.